Assalomu alaykum, hurmatli Live Gym obunachilari. Sizlarni YouTube kanalimizda ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Bugungi videoyimiz aynan farzandlarimiz uchun, ya'ni 30 dan 40 gacha razmer bo'lgan odamlarga бутсы сороконожка olib kelganmiz. Yaqinroq kelsangiz, har bittasini ko'rsatib o'tamiz. Sariq va салатовый ranglari, alohida ahamiyat berasizlar tegi qismlariga, qora va ko'k. Bularni razmerlari 30 dan 36 gacha. Oq ranglariga alohida ahamiyat berasizlar. Бутсы larimiz ham bor. Teglari zo'r. Ko'k ranginiki, oq rangini бутсы si. Bularga bonus sifatida xohlasanglar McQueenli, xohlasanglar Marioli qo'shib beramiz. 30 dan 36 gacha bo'lgan bonus bilan birga скидка da narxi 205 mingga xarid qilsanglar bo'ladi. Keyingi modellarimiz galikli, ko'rsanglar bo'ladi. Galik deganda mana bunaqa joyini aytadi. Galikli modelimiz har xil assortimentlari kelgan. Bularni razmeri 30 dan 40 gacha har xil modellarimiz bor. Bularni ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda assortiment ko'p keldi bu gal. Farzandinglarga har xilini olib bersanglar bo'ladi, tanlovinglar bo'ladi har doim. Mana, ko'rishinglar mumkin. Bularni barchasini videodan tashqari yana Telegram kanalimizga o'tib ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu modellarimizni bonusi bilan, ushbu sumkalari bilan, bonusi bilan narxi galiklarni 215 ming evaziga xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, kattalarni ham esdan chiqarmaganmiz. 40 dan 45 gacha razmerlilarni olib kelib qo'yganmiz. Efirli modellarimiz, ko'rishinglar mumkin. Judayam chiroyli. Narxini ham juda chiroyli chiqarganmiz. Bonusiga sumka ham qo'shib beramiz, скромный. Bularni narxi 225 ming so'm. Birinchi modelimiz 205, ikkinchi modelimiz 215, uchinchi modelimiz 225. Barchasini O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Tovarni qo'lingizga olgandan keyin to'lovini so'ngra amalga oshirsangiz bo'ladi. Toshkent shahari ichida ham доставка miz bor, bemalol заказ qilaversanglar bo'ladi. Assortiment Telegram kanaliga o'tib, quyidagi nomerlar va ссылка orqali o'tib заказ bersanglar bo'ladi. Soni cheklangan, ulgurib qolinglar.